Ko'rsatmayapti dedingiz. Shunga aytyapmanda, endi ko'raylikchi, kim ekanlar. Anaga bitta yonbosh bo'ling, po'pasini tagidan ko'rmasak, bu yoqqa yonbosh bo'ling bunaqasi. Ja erkatoy bolajoningiz. Erkatoy? Popalarini tagiga qarab bo'lmayaptida hech, o'tirib olganlar. Mana ko'tirma. Ha, Turgan. Shu popasida. Bu срок da endi qarang, biza dopplerlarda bolajonni orqa teshigini ham ko'rishimiz kerakda. Orqa teshikchalaringiz bor, анальный отверстия si bor. Kim deb o'ylaysiz, oyisi? Qani, o'ylab ko'r, kimga o'xshabdi? Menga вообще farqi yo'q, sog'lom bo'lsa bo'ldi. Adasi, sizga kimga o'xshabdi? Qiz bo'lsinmi, o'g'ilmi? Manimcha, o'g'il. O'g'ilga o'xshaydimi? Hozir ko'raylikchi. Qiz bola unaqa katta bo'lib ketdi. Bularnichi uchinchi qorinku o'zi.